Aleyküm hürmetli talebeler. Bugünkü mavzumuz 18. maruza. Yani temel uzun saklaştığı teknik şartları, tüzülüşü, normatifleri ve dopskları. Yani o rejiler kuradığım olsa yol hocalığı inşaat okulmalarına koyulan talepler, yolun rejası ve profiline koyulan talepler, yer planlamasının inşaata koyulan talepler, yol yukarı kısmına koyulan talepler. Yol hocalığı inşaat okulmalarını kurup çıkardığım olsak, temir yolunun verici elementleri, toprak kotarma, yukarı tüzülmesi ve sonra inşaatlar, müstakamlı, müstakamlı, barkarlı ve halatı boyunca üçgen poyuzların belirlenen tezlikte hapsız ve tekiz hareketlerini tamamlaşmamız gerek. Yol masrafı, yol maçtan stansiyeler ve yol kocalarının başka kırgınların cahilleşici kazanışı, temir yollarının inşaat ve kurulmalarını, poyuzlar hareketinin amelde unutulan hacmini, belgilengen tezlikte de amalga aşırış üçün zarur bolgan saklaş ve tamirlash işlerini bacarışını tamirlash gerek. İnşaat ve kurulmalar konsorsiyası ularını asrash ve faydalanış boyunca talepler Özbekistan temir yolları da tiyenin faydalanış kaydaları PT'de yani İnstitüsyon Patik Kuşumuz Adırcı PT GİN 07032-03 İnstitüsyon Abispeçenin bize pası devşeyi payızı pre-prizvolstvı Putevik robot na perigon железнодорожных станциях кабы ушу институция ва башка нормалдык хужалыктарда келтирилген. Ошо анан азыр ошо умман жолду сактап ошо керекли ошо өлчөмдөрүн меярларда сакташ үчүн ошо баягы жогору санап өтүлгөн ошо асосий хужалыктарыбыз ошо санап өтүлдү, санап өттүм. Ошо мына ушу хужалыктар асосунда биз ошо иштерди, жолду жарый таминлаш иштерди o'sha joriy saqlash ishlarini o'sha olib boramiz. O'sha mana shu instruksiya, o'sha mana shu kitoblarda hamma o'sha me'yoriy normalar va o'sha dopuslar keltirib o'tilgan bo'ladi. Endi o'sha yo'lning rejasi va profilini ko'radigan bo'lsak, temir yo'lning egri graduslari, to'g'ri va egri yo'llarning o'zaro bog'lanishida yo'lning rahvoni shartligi, tasdiqlangan yo'l rejasi va profiliga mos kelishi kerak. Stansiya, razyez va quvib o'tish punktlari odatda o'sha gorizontal maydonchada joylashishi kerak. Ayrim hollarda ularning o'sha joylashishi o'sha 1000dan 15dan oshmaydigan shartliklarda, qiyin sharoitlarda esa 1000dan ya 10000dan 10000dan 15dan 10000 0.10000dan 15dan oshmaydigan shartliklarda, qiyin sharoitlarda esa 10000dan 25dan oshmaydigan shartliklarda joylashishiga yo'l qo'yiladi. Yana bu qanaqa tushunish kerak, uni bilamiz. 10000 metrga 15 metr. Yani o şey, stansiya yollarımızın en maksimal uzunluğu 1250 metre doğru mu? Zirajt o şey, 10 bin metrege 15 metre buladığım olsa 1000 metrege kaçı buladı? 1,5 metre. 1,5 metre. Yani o takı inşaatlarda, barça turdaki razyazlarda ve kubu düş punktlarda öz dar temir yol nazarları ruhsatı bilen manuel yakalı akamatif ve vagonların takımında uzuş hamda şu poyzlarını, şu ajratış, kuzet kılmadan boylama ya ki yarım boylama tayfadan ala stansiyelerde, stansiyel maydan cihazı çekerlerse, şu nur bütün minde yige beşten katta bolgan, şu kıyaklar ruhsat edildi. Lekin barcha halde, şu kıyaklar nur bütün minde onda aş katta bol ketmesi gerek. Katta bol ketmesi gerek. Yani şu min metrge şu ondan katta boluş gerekiniz. Stansiyalar, radiyazlar, quvib o'tish punktlari, shuningdek ayrim punktlar, parklar, o'sha yo'llarda, o'sha to'g'ri uchastkada joylashish kerak bo'ladi. Lekin qiyin sharoitlarda yo'lning radiusi o'sha stansiya yo'llarida o'sha 1500dan kam bo'lmagan joylashishga yo'l qo'yiladi. Lekin o'sha o'ta qiyin sharoitlarda egrilik radiusini o'sha 600 metrgacha, tog'li sharoitlarda esa 500 metrgacha kamaytirishga yo'l qo'yiladi. Bu stansiyalarda stansiyalarda to'g'ri yo'l bo'lishi kerak. To'g'ri anaqada joylashgan bo'lsa, lekin o'sha qiyin sharoitlarda, o'sha tog'li sharoitlarda o'sha 600 metrdan 500 metrgacha 600 metr o'sha tog'li sharoitlarda kamaytirishga ruxsat etiladi. Endi yer palatasining asosiy maydonchasi kengligi to'g'ri uchastkalarda yo'lning yuqori tuzilmasiga mos bo'lishi kerak. Ya'ni mavjud liniyalarda ularni qayta qurishdan avval asosiy maydonchaning kengligi bir yo'llar liniyalarida 5,5 metrdan ikki yo'l liniyalarida esa 9-6 metrdan kam bo'lmasligi kerak. Qoyali va sizot suvli yerlarda esa bir yo'l liniyalarida 5 metrdan ikki yo'l liniyalarida esa 9-1 metrdan kam bo'lmasligi kerak.
tushunarli bo'ldi. Asosiy maydon o'sha yo'l yer palatasi asosiy maydonchasining yeri haqida gap bo'lyapti bu yerda. O'sha 5,5 metrdan kam bo'lmasligi kerak. Bir yo'l izladi. O'sha ikki izli yo'llar desa 9-6, lekin o'sha qiyin sharoitlarda o'sha qoyal toshli va suzoq suvli yerlar desa bir yo'l izlada o'sha 5 metr. İkki izli esa 9-1'ga o'sha kamaytirish mumkin. Tuproq ko'tarma chetining minimal kengligi yo'lning har tarafida 0,4 metr bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha ko'tarma o'sha ikkita plechosi o'sha zem platoni o'sha 0,10 metrdan kam bo'lmasligi kerak. O'sha radiusi 2000 metrdan kam bo'lgan egri uchastkalarda tuproq ko'tarma belgilangan me'yorlar bo'yicha kengaytiriladi. Yangi qurilayotgan temir yo'llar va ikkinchi yo'llar uchun tuproq yo'l ko'tarmaning ustki kengligi O'zbekiston Respublikasi amal qilayotgan qurilish qoida va me'yorlari talablarga mos bo'lishi kerak. Tuproq ko'tarma brovkasi suv oqish joylarda kuchli shamol vaqtida to'lqin ko'tarilishining maksimal balandligidan 0,5 metr yuqori bo'lishi kerak. Tushunarlar bu. Endi mas'uliyatli katta sun'iy inshootlarning ro'yxati, ularning nazorat qilish o'sha inshootlar, ularni nazorat qilish, shuningdek qiyin muhandislik geologik sharoitlarda shaklini yo'qotayotgan tuproq ko'tarma qismlarini nazorat qilish tartibi masalan jamiyat boshqaruvi raisi tomonidan o'rnatiladi. Masalan jamiyat boshqaruvi raisi tasdiqlangan ro'yxatda ko'rsatilgan ko'prik va yer osti yo'llari nazorat gabarit qurilmalari bilan chegaralanadi. To'suvchi svetoforlar ogohlantirish signal tizimi bilan jihozlanadi. Sun'iy inshootlar aksiyonerlik jamiyati tomonidan o'rnatilgan tibbiy yorliqqa ko'ra yong'inga qarshi kurash vositalari bilan ta'minlanishi va zarur hollarda ko'prik uchun ko'rik uchun kerakli moslamalarga ega bo'lishi kerak. Barcha ko'priklar amaldagi hisob me'yorlari va tegishli aksiyonerlik jamiyat yo'riqnomalariga asosida yuk ko'tarish qobiliyati bo'yicha tavsiflanadi. Endi o'sha relslarni o'sha anaqalarni ko'rib chiqamiz. Hozir yo'l bo'yicha gaplashdik. Endi o'sha relslar haqida o'sha relslarda eng ko'p o'sha bu sostavdan tushayotgan hisob o'sha nagruzkani hisoblab o'sha vertikal o'sha bakovoy yemirilishlar yuz beradi. Ayniqsa o'sha qirg'oylarda slak o'tkazishlarda o'sha bakovoy yemirilish ko'p kuzatiladi. O'sha yemirilishlar o'sha poyezd harakati tezligiga ta'sir ko'rsatadi. O'sha mana quyida jadvalda o'sha mana shu poyezdlarning tezligi o'sha yemirilishiga qarab poyezdlarning tezligini belgilanishi kelib chiqilgan. Endi misol uchun bu yerda yemirilishlar ham o'sha keltirilgan yemirilishlar bor. Bakovoy yemirilish va vertikal yemirilishlar bor. Endi o'sha reys galopkasi haqida gap bo'layotib edi. Reys galopkasi keltirgan yemirilishi nima deganda reys galop vertikal yemirilish to'liq o'lchanadi va o'sha bakovoy yemirilishni yarim olinadi. O'shaning yig'indisi reys galopka yemirilishning o'sha keltirilgan yemirilish hisoblanadi. Endi asosiy yo'llarda yo'lovchi poyezdlar tezligi quyidagicha bo'lganda o'sha 141'dan 160 gacha bo'lganda o'sha 65 reys bo'lsa 8 mm ruxsat etiladi. O'sha yemirilish yerellikda ruxsat yo'q. Yerellikda undan yengilda ham ruxsat yo'q. Endi tezlik 141'dan 140 km/soatgacha bo'lganda o'sha yemirilish 65 relslarda 9 mm yerellik rels 7 mm bo'ladi. Yerellik va undan da yengil bo'lgan relslarda esa o'sha umuman o'sha foydalanish maqsadga muvofiq emas. Asosiy yo'llarda yuk ko'tarish, o'sha yuk o'tkazish tig'izligi 25 ton kilometr bruttodan ko'p va harakat tezligi 120 km katta bo'lganda o'sha 12 km o'sha o'sha 65 dan 12 km gacha yerlikda 10 yerlikda 50 dan kam bo'lgan relslarda esa 8 km gacha o'sha yemirilishga ruxsat beriladi. Endi Golovkaning Bakovoy yemirilishini ko'radigan bo'lsak, asosiy yo'llar o'sha 141 dan 160 gacha 6 o'sha millimetr ruxsat beriladi. 121'dan 140 gacha esa unda ham 7 mm va 6 mm o'sha mos ravishda o'sha poyezd tezligi o'sha ruxsat beriladi. Asosiy yo'llarda o'sha 15 mm gacha yo'llarda 14 mm gacha bakovoy yo'llarda o'sha ruxsat beriladi. O'sha yemirilishlarga, ya'ni o'sha qancha poyezdlar tezligi o'sha ko'payib oshib borgan sayin yemirilish ham o'sha kamayib borishi kerak. Stansiya yo'llarida asosiy bo'lmagan yo'llarda yuk o'tadigan o'sha kam o'tadigan yo'llarda esa o'sha yemirilishlar ko'proq bo'lishi mumkin, lekin shunda ham o'sha 18 mm dan oshib ketmasligi kerak yemirilish eng maksimal qiymat. Agar o'sha mana shu belgilangan me'yordan oshib ketadigan bo'lsa yemirilishlar o'sha chora tadbirlar ko'rilishi kerak, o'sha relslar almashtirish yo'llari chora tadbirlar qo'llanishi kerak. Endi yemirilish qayerda bo'ladi? Asosan yemirilish o'sha egriliklarda tashqi izda asosan bakovoy yemirilishi bo'ladi. Stiklarda o'sha bakovoy yemirilishlar bo'ladi.
Ha, endi orta o'sha ziraçlarda ziraç artırarak o'sha kristallar kısımlarda yemirilişli kuzatılardı. O'sha asosan ziraç yemiriliş bu o'sha kıyın o'sha boyagi kırvoylarda yani o'sha radius küçük bo'lgan uchastkalarda ko'proq yemirilish kuzatiladi. Bu narsa o'sha hammasi o'sha e'tiborga olinadidagi o'sha uchastkalar har doim o'sha nazorat ostida olib boriladi. Endi yo'l inshootlarining holatini nazorat qilish uchun yo'llarda yo'l o'lchovchi vagonlar, defektoskop vagonlar, defektoskop aravachalar, defektoskop o'sha laboratoriyalar, ko'prik, yer osti yo'li, yo'l tekshiruvi, gabarit tekshiruvi, sinov, ta'mirlash, tekshirishga ovoz stansiyalari qo'llanishi kerak. Asosiy yo'llarni yo'l o'lchovchi vagonlar bilan tekshirishning davriyligi aksionerlik jamiyati yo'riqnomasi, o'sha jamiyatning tegishli yo'riqnomasi tomonidan o'rnatiladi. Endi yana bir o'sha jadvalni ko'radigan bo'lsak, o'sha yo'l va stilka o'tkazishlar stiklarida mavjud stupenka poyezdlar harakatlanishiga ruxsat etilgan chegarasi bo'ladi. Stupenka o'sha stupenka bo'lishi o'sha ayniqsa bu stiklarda ko'p o'sha bo'ladi stupenka asosan. Va o'sha stupenka bo'lishi natijasida poyezdlarning harakatiga o'sha tezligiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni o'sha agar stupenka bo'lishi mumkin vertikal va bokovoy. Agar stupenka o'sha vertikal stupenkani ko'radigan bo'lsak, o'sha stupenkaning qiymati birdan o'sha 2 gacha bo'lgan bo'lsa 80 km soatgacha ruxsat beriladi. Poyezd tezligi 2dan 4 gacha bo'lgan bo'lsa 40, 5 va undan ko'p bo'lgan bo'lsa o'sha 4 va 4dan 5 gacha bo'lsa 15, agar 5dan yuqori bo'lgan bo'lsa harakat to'xtatiladi. Yana relsda o'sha gorizontal stupenkada o'sha 1dan 2 gacha bo'ladigan bo'lsa stupenka 80, 2dan 4 gacha bo'lsa 40, 4dan 5 gacha bo'lsa 15, 5'ten yukarı bağlayan bozuk hareket tohtatılar bir de hem. Zanaştı uşa stüpenke agen 5 minutada aşağıdan bozsa zanaştıklardı. Bu uşa hareket hafızlığı, uşa hareket, poza hareket hafızlığı, uşa haf durgan için hareket, poza hareket tohtatılar. Yine de uşa yine kop uşa bu yolda uçurduğun kapçakta yine burada bu uşa şişpallar, uşa ümmi yaraksız şişpalları mıhtarıdan, uşa mıhtarını hakkında gerçekten bozsa yollarda o'sha oldingi o'sha mana bu o'sha yo'llarning anaqasi bor sinflari bor o'sha 5 ta sinf bor to'g'rimi 1-chi, 2-chi sinf, 3-chi sinf, 4-chi, 5-chi sinflar bor. Endi o'sha yerda 1 km/soatdagi o'sha yaroqsiz shipollarning foiziga qarab poyezdlarning tezligi kelib chiqadi bu yerda ham. O'sha agar o'sha 1-chi, 2-chi sinf yo'llarida yaroqsiz shipollar foizi o'sha foizi belgilanadi. Foizi 20-dan 24-gacha, 3-chi yo'llarda 3 toifali yo'llarda 25-29 gacha, 4 toifali yo'llarda 30-34 gacha bo'ladigan bo'lsa, o'sha yani 65da, o'sha 65 va uni og'ir relslarda poyezd tezligi yo'lovchi poyezdda 70, grузовой poyezdda esa 60 bo'ladi. Ellik va undan yengil bo'lgan relslarda 60 ga 50 bo'ladi. Endi o'sha yemirilish, o'sha yoriq sichqonlar foizi 25-29 gacha bo'lsa 1-2 sinf yo'llarida, 2 sinf, 3 sinf yo'llarida 30-39 gacha, 4 va 5-larda 35'ten 44% bo'lgan bo'lsa, relslarda o'sha tezlik 60 ga 50, yerellik relslarda 50 ga 40 bo'ladi. 30'dan 35 gacha bo'ladigan bo'lsa va o'sha 1-chi sinf yo'llarida 40'dan 45 gacha bo'ladigan bo'lsa, 3-chi sinf yo'llarida 4-chi, 5-chi sinf yo'llarida 45-50% bo'ladigan bo'lsa, o'sha 65 relslarda 50 ga 40 bo'ladi poyezd o'sha tezliklari, yerellik va yengil poyezd yo'llarida esa 40 ga 25 bo'ladi. Ya'ni o'sha eng ko'p o'sha 50% oshadigan bo'lsa, agar umumiy o'sha yaroqsiz shipollar soni umumiy yo'llarda o'sha oxirida o'sha 25 gacha tushirilishi mumkin poyezdlar tezligi. Ya'ni o'sha uchastkani tezligi aytaylik o'sha shu 100 km yoki 120 km bo'ladigan bo'lsa soatiga, lekin o'sha yaroqsiz shipollarning ko'pligini hisobiga 25 km soatigacha tushirib o'sha poyezdlar kamaytirilishi mumkin tezligida, ya'ni harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida. Endi yana bir narsa bor o'sha yo'llarda ya'ni stansiya yo'llarida o'sha kurs shpal degan narsa bor. Kurs degani bu yaroqsiz shpallar ketma ketligi ya'ni bir nechta yaroqsiz shpallar ketma ket joylashishi bunda 3 tadan ortiq agar yaroqsiz shpallar joylashgan bo'lsa yo'lda poyezd tezligi darhol kamaytiriladi va kerakli choralar ko'riladi. O'sha agar 3 tadan ortiq bo'lgan bo'lsa soatiga poyezd tezligi 40 km/soatgacha kamaytirilishi mumkin ekan. Agar 4 tadan ortiq 4 ta bo'lsa 25 km soatgacha tezlik kamaytiriladi. Agar 5 ta 10 dan ortiq agar yaroqsiz shipollar ketmaga joylashgan bo'lsa, poyezd tezligi 15 km/soatgacha yoki poyezd harakati to'xtatilishi mumkin. Bu hammasi nima uchun? Chunki agar
ketma-ket o'sha yaxshi pullar bo'lgan bo'lsa, bunda o'sha boya aytib o'tgan o'sha 1520 reys skalasini 1520 o'sha ushlab turish kerak, o'shani ushlab turish qobiliyatiga ega bo'lmaydi. Suqot bo'lishiga olib keladi yo'lning. Boyagi kerakli uruvin ta'minlanmagandan keyin o'sha shipollar o'sha tagida o'sha o'zining anaqasiga kerakli vazifasini bajarmagandan keyin yo'lga o'sha harakat o'sha poyezd harakat xavfsizligiga tahdid soladi. O'shaning uchun darhol o'sha kerakli choralarni ko'rish kerak. Ondan tashqari yana yaroqsiz skripinalar bor. Yaroqsiz skripinalar, umuman skripinalar o'sha asosiy anaqada qo'llaniladigan bo'lsa yo'llarda endi o'zing ham o'zing kerakli ulushi bor. Ya'ni yaroqsiz skripinalar ulushi foizda belgilanib berdi ham. Agar 15% bo'ladigan bo'lsa, 1 km 140 km bo'lishi mumkin harakat tezligi, poyezd harakat tezligi 15dan 20 bo'ladigan bo'lsa 120, 20dan 30 bo'lsa 100, 30dan 40 bo'lsa 80, 40'tan 50 bo'ladigan bo'lsa 60, 50'den 60 bo'lsa 40, 60 foizdan yuqori bo'ladigan bo'lsa yaroqsiz shpallar, yaroqsiz skripinalar soni. Bunda demak 25 km/soatgacha poyezd tezligi o'sha chegara qo'yish mumkin ekan. Demak, o'sha skripinal ham asosiy o'sha mana bu shpalbar reyslarni bir-biriga ushlab turish mahkamlash uchun kerakli bo'lgan o'sha kasus hisoblanadi. O'shaning uchun ham o'sha vaqtida o'sha skripinalarni almashtirib ularga o'sha ularni nazorat qilib borish kerak. Endi yana vipriska degan narsa bor. Vipriska bu o'sha poyezdlarni o'sha poyezd o'tishi natijasida shpala ostidagi o'sha yaroqsiz o'sha shevinlarda o'sha tuproq bilan aralashib o'sha yomg'ir yog'ish natijasida o'sha aralashib o'sha loy qatlam hosil bo'lib qolishiga o'sha vipriska deyiladi. Vipriska bu juda ham o'sha poyezdlarning tezligiga harakatlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi, chunki o'sha agar o'sha shpalni tagidagi o'sha bola sifatlari agar yumshoq o'sha ustochi bo'lmaydigan bo'lsa, demak poyezdlar o'sha mana shu joyda kelib turib o'sha boyagi yo'lni cho'kishiga olib kelinadi. Bu yerda ham o'sha ulushlar belgilangan. O'sha 5% bo'ladigan bo'lsa 140, 5dan 7% bo'lsa foizi 300, foizi 120, oxiri o'sha 30% yuqori bo'lgan bo'lsa o'sha poyezdlar tezligi o'sha 25 km/soatgacha o'sha kamaytirilishi mumkin. Mana bu o'sha poyezdlarning kerakli manzilga vaqtida yetib borish uchun esa o'sha kerakli hamma ishlarni, ya'ni nazorat qilish ishlarini olib borish kerak va vaqtida ko'riklarni olib borish o'sha talab qilinadi. Bugungi mavzumiz shulardan iborat. Hayli salomat bo'linglar.